Bizni birinchi bo'lib bochcha komandasi boshlab beradi. Marhamat Roshan aka, Ozodbek aka, Shavkat aka, Zainab opa. Kelib, xohlagan musiqiy asbobni tanlab, chalib berishingiz mumkin. Bu shartimizni bizlar kvartet deb nomlaganmiz. Marhamat. Endi bu narsani aytish kerakki, bizni o'zbek san'atida Roshan aka qaysi musiqiy asarni chalib bermoqsiz? Juda ajoyib aytdingiz. Qaysi ashula? Nom chiqqan to'ylarim bor edi. Marhamat. Demak, bochicha komandasi to'ylar muborak musiqasini chalib beradi. Roshan aka, sizniki juda qisqa bo'lib ketdi. Marhamat Roshan aka. Komandasi. Endi navbat binafsha komandasiga. Marhamat binafsha komandasi. Yo, juda bo'lmasa sal soddaroq hali asboblar bo'lsa yaxshi bo'lardi. Toyra, rubob, endi sunayni chalish o'zi bo'ladimi? Endi harakat qilamiz, a? Qani, guldiroz qarsaklar. Marhamat qarsaklar. Maydonda binafsha komandasi. Roshan tuzu yaxshi bir ikkita tovush chiqasiz biz. O, Farog aka sizga o'xshadi. Rashid aka marhamat. E'lon bor. Aziz do'stlar, agar kim to'y hasham qiladigan bo'lsa, sostav tayyor. Bemalol xizmatlarga tayyormiz.